Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan ITVNews. Bugungi darsimiz CSS darslaridagi 12-chi mavzu CSS da grid sahifa qismlarini hosil qilish bo'ladi. Ya'ni bugun grid yordamida sahifa qismlarini hosil qilishni ko'ramiz. Bundan oldingi darsimizda biz flexlar orqali ko'rgan edik. Bizda boshlanish holatda mana bunday HTML faylimiz bor. Bularni men tayyorlab qo'yganman vaqtdan yutish uchun va mana bunday CSS faylimiz bor. Bodiga ozgina ikki yondan joy ajratganman yon tomonlarga yopishib qolmasligi uchun. Demak, mana bu yerda bizda mana bu browserda ko'rinishi. Demak, HTML ga ko'radigan bo'lsak, asosiy div konteynerimiz bor. Buning ichida 9 ta div klasslarimiz bor. Demak, bularning nomi card degan nomda ekan. Keling, CSS ni yozishni boshlaymiz. Birinchi konteynerga CSS beramiz. Ozgina padding beramiz. Misol uchun 10 piksel va display grid. Oldingisida flex yordamida ko'rgandik, bugun grid yordamida ko'ramiz. Va grid template column bularni hozircha auto qilib yozib turaman. Mana buni. Buni nimaga auto qilganimni aynan shu darsimizning oxirida tushuntirib o'taman. Hozirgi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam boshqa. Shuning uchun bunga e'tibor bermaysizlar. Mana. Endi mana bu kartga biz dizayn beramiz. Padding 20 piksel, font size 30 piksel, text align center, border 1 piksel, solid, rangi misol uchun CC, background color 5A5. Mana bunday holatda bizda sahifamiz bizga ko'rindi. Demak, biz nima qildik? Agarda biz mana buni yozmasak, bu nima bo'ladi ko'ramiz. Mana bunday holatda bizda sahifa hosil bo'ladi va biz mana buni yozadigan bo'lsak, bu bizga sahifani mana bunday holatda, demak, yon tomonga ketgan holatda, mana bunday holatda bizga chiqarib beradi. Tushunarlimi? Demak, hozircha mana buni tushundik va mana buni men darsimizning oxirida tushuntirib o'taman. Endi keyingi divimiz bu. Demak, bunga ham ozgina stil beramiz. Demak, C2 ning ichidagi va mana bu C2. Mana. Endi bunga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Grid gap degan stilimiz bor. Bu nima qiladi? Bu mana bu kichkina kartlarimizning orasini bir-biridan uzoqlashtiradi. Hozir ko'ryapsizlar, yopishib qolgan bir-biriga. Demak, misol uchun 10 piksel bersak, bu mana bunday holatda bir-biridan uzoqlashtiradi. Ya'ni hozirgina merge bor hisoblanadi mana bu yerda. Endi bu hamma tomondan bir xil ajratyapti. Agarda tepa va pastdan yoki bo'lmasam yon tomondan ikki xil ajratish uchun mana bu yerga ikkinchisini yozamiz. Misol uchun bu 50 piksel bo'lsa. Endi bu ikki yondan tepa pastdan 10 piksel va ikki yondan 50 pikseldan joy ajratyapti. Yoki bo'lmasam buni boshqacha usulda ham yozishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun grid column gap. Mana. Bunga 50 piksel beramiz. Bu demak ikki yondan ajratyapti. Endi mana bu column'ning o'rniga biz row bersek, bu endi tepa pastdan ham ajratadi. Demak, buni biz 10 qilishimiz kerak ekan. Mana ko'ryapsizlar. Mana bu ikkovi qatorimiz bilan mana bu bitta qatorimiz bir xil vazifani bajaradi. Tushunarlimi? Yaxshi. Endi keyingi stilimiz bu C3 bo'lyapti. Endi C3 ga ham ozgina mana bu yerdan stilni olib beramiz. 3 bu ham 3. Mana. Endi mana bu kodimiz bizga kerak emas, tepa tekisi qolsa yetarli. Bizda ko'ryapsizlar, 4 ta kartimiz bor va stilimiz mana bunday holatda yozildi.
Endi bu yerda chiqishi mana bunday holatda chiqaryapti. Endi biz qilishimiz mumkin. Misol uchun men 1 ni to'liq birinchi qatorga yozmoqchiman-da. Yoymoqchiman birinchi qatorga to'la qilib. Misol uchun mana bunday ko'rinishda. 2 3 4 ni misol uchun mana bu yerga 2, mana bu yerga 3, mana bu yerga 4 qo'ymoqchiman. Bunu qanday qilaman? Hozir ko'ramiz. Ko'rayapsizlar mana bu yerda, demak alohida qo'shimcha klasslarimiz mavjud ekan. Misol uchun bunga kart 1 va bu C3 ning ichidagi kart 1. Bunga biz endi stil beramiz. Grid column mana bu yerdagi start. Bu 1 bo'ladi va grid column end bu 4 bo'ladi. Misol uchun endi nima bo'ladi? Saqlasam bu mana bunday holatda bizga ko'rindi. Ya'ni bu degani mana bu yerdagi gridlar bor. Demak, bu birinchisi, mana bu ikkinchisi, mana bu uchinchisi va mana bu to'rtinchisi, to'g'rimi? Demak, boshlanyapti. Mana bu kartamiz boshlanyapti. Start birinchidan va mana bu birinchidan va tur. Mana bu to'rtinchigacha tur kirmaydi. Demak, bu yerda 1 2 3 ni o'z ichiga olyapti. Ko'rayapsizlar? Demak, 1 dan 3 gacha bo'lgan joyni olyapti-da. Mana bu 2 3 4 pastga tushib qolyapti. Agarda men buni 3 qiladigan bo'lsam, endi 1 dan 2 gacha bo'lgan joyni o'z ichiga oladi. Xohlasangiz buni 2 ga ham mana bunday holatda o'zlashtirishingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa, mana buni 4 qilsangiz, mana bunday holatda bo'ladi. Mana. Tushunarliki. Yoki bo'lmasa, biz buni faqat kolumnga emas, rovga ham berishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda bu, demak, endi bu 3 bo'ladi, sababi bizda qatorlar soni 2 tadan oshiq emas, shuning uchun 1 va 2 ni o'rniga oladi. Agarda 4 ta qator bo'lsa, demak, u 1 dan 4 gacha desak, 1 2 3-chi 3-chi qatorlarni o'z ichiga olgan bo'ladi. Hozir bizda maksimum 2 ta qator bo'lganligi uchun bizda 2 ta qatorni o'z ichiga olyapti. Mana bu birinchi, mana bu kart 1 mavjud bo'lgan divimiz. Tushunarliki, mana bu. Biz bundan ko'ra mana bundan ko'proq foydalanamiz. Mana. Mana bunday holat. Yaxshi. Endi keyingisi C4. Endi bunga CSS berishni boshlaymiz. Yana mana buni kopya qilaman. Mana bu ikkovini pastga yozamiz. Endi bu C4. Ozgina boshqacharoq rang qilib qo'yaman farqlash uchun. Yoki bo'lmasa, keling mana bu hammasini kommentariyga olib turaman. Xalaqit bermasligi uchun. Color oq. Mana. Demak bizda mana bundek. Xo'p, bizga shuni ochiqcha narsa bu yerda menimcha yo'q. Mana buni olib tashlayman. Faqat 10 bo'lib turadi va mana buni 9 ta qilib qo'yaman. 9. Bir xil bo'lishi uchun. Mana bu brauzerdagi ko'rinishi. Endi mana bu grid template columns haqida gaplashamiz. Birinchi, bizni o'ylantirgan narsa mana bu 9 ta kartamiz nega aynan 3 qator bo'ldi? Nega 4 qator emas, nega 2 qator emas? Sababi, ya'ni grid template columns orqali 3 ta auto berdik. Aynan shuning uchun buning ustunlar soni 3 ta bo'ldi. Agarda 2 ta qilsak nima bo'ladi? Bu 2 ta qator bo'ladi. Agarda 1 ta qilsak bu 1 ta qator bo'ladi. Agarda 5 ta qilsak, misol uchun.
4 taksek 4 de, eğer de 5 taksek demek 5 de bolar. Tushunarlimi? Demek mana bu nechta qiymat bersek, shuncha qator mavjud bo'ladi bizda. Misol uchun 3 ta berdik. Endi biz bunu, mana bunlarning o'lchamlarini ham biz bu yerda berishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun birinchini o'lchami 80 piksel deyman. Mana 80 piksel bo'ldi. İkincisini misol uchun 200 piksel deyman. İkincisi 200 piksel oldu ve üçüncüsünü 500 piksel deyim ben. Üçüncüsü 500 piksel oldu. Bana bir joy ortib qoldi. Şunun için ilacı borcu bittasını auto kılışımız gerek. Misal için ahirkisini auto kıldık. Yok ki bu mesela ikincisini auto kılamızdı. Bana bunu 500 piksel kılamak. Bana bunu dek oldu. Bizde sayfamız göründü. Çünkü eğer de biz yani yine bitti. 80 emas 150 piksellik raqam qo'ysak, buning ending qiymati demak ustunlar soni 4 ta bo'ladi. Tushunarligi? Demak bizda 3 ta mavjud bo'ldi hozircha. Endi yana bitta o'rganishimiz kerak bo'lgan stil bu grid template column emas, bu safar rowsni ko'ramiz. Auto, auto. Hiç de mi o'zgarmadi? Endi bu, mana bu kolonkalarni bizga ölçemlerini alıştı. Yani o'zgartirishda mana bu stil bize kerak bo'lsa ve mana bu ise bu, mana bu qatorlarni o'zgartirish uchun kerak bo'ladi. Misol uchun bizde 3 ta qator bor. Birincisini balandligi 100 piksel bo'lsin. İkincisini balandligi auto. Ve üçüncüsünü balandligi ham auto bo'lsin. Mana. İkincisini misol uchun 200 piksel bo'lsin ve üçüncüsü 300 piksel bo'lsin. Mana. Ko'ryapsizlar? Mana bunday holatda biz har bitta qatorini, demek mana bu birinchi qatorimiz 100 piksel, mana bunisi 200 piksel ve mana bunisi 300 piksel bo'ldi. Tushunarlimi? Demek mana bu grid template column vazifasi ve grid template rovsni vazifasi. Menimcha darsimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyin darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.